Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytadilar: bir bandani iymoni bor banda, gunohlari ko'p, tavba qilib ulug'magan, jahannamga hukm qildi. Hadisning mazmuni. Maloikalar jahannamga sudrab olib kirib ketayotsa, haligi banda jahannam eshigiga yetganda to'xtab orqaga bir qarab qo'yar ekan. Xuddi birovni kutgandek, birovni to'xtatib qoladi degandek. Alloh taolo to'xtatinglar. Nima uchun orqaga qarading ey banda deydi. Desa, Parvardigor, ha men seni bunaqa muomala qiladi deb gumon qilmaganman. Menga bunaqa muomala qiladi deb o'ylagan emasman. Ha nima deb gumon qilgansan men haqimda? Ha meni gunohimni kechiradi, hammasini jannatga kirgizib yuboradi deb ishonganman. Ishonganman. To'xtatinglar, kirgizinglar buni jannatimga deydi. Ha buni eshitganingizdan keyin, ha Robbim meni ham kechiradi deb ishonasizmi? Ishonganingizdan keyin saodat